Mamlakatimizda aholi sonining o'sib borishi zaxirasi cheklangan yerlardan samarali foydalanishni taqozo etadi. Bugun tizimda aniq hisob ishlarini to'g'ri yo'lga qo'yish, yerga oid qonunlar ijrosini ta'minlash, huquqbuzarliklarning oldini olish yanada dolzarblik kasb etib boryapti. Shu maqsadda sohaga zamonaviy axborot texnologiyalarini tatbiq etish va aniq hisob-kitoblarni amalga oshirish ishlari boshlab yuborilgan. Toshkent viloyati misolida muxbirimiz xabar qiladi. Toshkent viloyatining umumiy yer maydoni 772062 gektarni tashkil etib, uning 374566 gektaridan qishloq xo'jaligida foydalaniladi. Davlat kadastrlari palatasining Toshkent viloyati bosh boshqarmasi va uning tuman hamda shaharlaridagi filiallarini moddiy texnik bazasi mustahkamlanishi, sohaga zamonaviy axborot texnologiyalarini tatbiq qilinishi ish sifati va samaradorligini oshirmoqda. Xususan boshqarmaning O'rta Chirchiq tumani filiali ham yangi binoga ega bo'ldi. Optik tolali internet tarmog'i tortildi. Zarur jihozlar bilan ta'minlandi. Bu imkoniyat ko'chmas mulkning hisobini yuritishda, tizimda shaffoflikni ta'minlashda, nazoratni to'g'ri yo'lga qo'yishda muhim ahamiyat kasb etyapti. Ortofoto plan kartalardan foydalangan holda joylarni aniqlash hamda joyga chiqqan holda bevosita elektron taxometr, geodezik asbob-uskunalar, shuningdek elektron lazerli o'lchagichlar orqali amalga oshirilmoqda. Hammasi dasturlarga yuklanadi. Jumladan ArcGIS dasturimiz bor, bu grafik ma'lumotlar to'planadi. Obyektga tegishli bo'lgan kadastr raqami, egasi, uning qancha maydonni egallaganligi, shuningdek, qurilishlar to'g'risida to'liq ma'lumotlar olinadi. Ayni kunlarda viloyatning barcha tuman va shaharlarida yer maydonlari, ko'chmas mulk obyektlari xatlovdan o'tkazilmoqda. Unda barcha inshootlarning kadastr hujjatlari ko'zdan kechirilyapti. Binolarning shaharsozlik me'yorlari, amaldagi qurilish tartibiga qay darajada to'g'ri kelishi nazoratga olinmoqda. Biz O'rta Chirchiq tumani bo'yicha hozirgi kunda umumiy xonadonlarimiz soni 36.050 bo'lib, yalpi xatlov ishlari boshlangan. Hozir shu kungacha 8853 ta xonadonni xatlovdan o'tkazib bo'ldik. 192 ta kadastr hujjati rasmiylashtirilmagan xonadonlar aniqlandi. 193 tasida qo'shimcha qurilish qilganlari aniqlandi. 8 ta mahalla umumiy xatlov ishlar yakunlandi. 31 ta bo'sh yer maydonlari aniqlandi. Shundan hammasini hisob-kitobini yuritib, davlat kadastri tizimiga yuklanyapti hamma. Toshkent viloyatida hozir 773 mingta ko'chmas mulk obyekti bor. Shundan 45 mingtasi noturar joylar, 174 mingtasi kvartiralar, 35 mingtasi dala hovlilar. Bir oyga kelib bizlar 25%ini, ya'ni 150 mingga yaqin ko'chmas mulk obyektini xatlovdan o'tkazib chiqdik. Umuman birga bo'sh yer uchastkalari ham aniqlanyapti. Bu yer va ko'chmasdan foydalanuvchilarni elektron bazasini shakllantirib, avvalgi xatlovlarda e'tibormagan joylarimizda o'z bosimchalik bilan qurilgan, eskidan foydalanib kelgan, murojaat qilmagan, o'sha aksiyadan qolib ketgan uy-joy egalari ro'yxatini ham shakllantirib boryapmiz. Mazkur tadbirning avvalgilaridan farqi shundaki, bunda ko'chmas mulk, yer maydonlari bilan bog'liq ma'lumotlar jamlanib, bazaga kiritiladi va idoralararo integratsiyasi ta'minlanadi. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda, bunday tadbirlarning to'g'ri yo'lga qo'yilishi natijasida mahalliy budjetga mol-mulk solig'i orqali tushadigan daromad miqdori 10-15% oshadi. Yerlardan samarali foydalanishga erishiladi. Bo'sh yerlarni auksionga chiqarish orqali tadbirkorlikni rivojiga munosib hissa qo'shiladi.